O'sha yuqorida aytganimizdek, qabrni ochish, o'lgan jasadni hurmatiga noloyiq ishlar qilish zaruratsiz bo'lsa joiz emas. Zaruratsiz. Shunda bir odam qabrni ochsa, uni qabrdagi marhum bilan har xil ishlarni qilsa joiz emas. Lekin zarurat yuzasidan joiz. Bu haqida doim suhbatlarimizda aytamiz. Masalan, o'sha ateistik dahriy tuzum bizni musulmonlarni kamsitish uchun islom dini ilmga qarshi din deb Ibn Sino haqida kino ishlagan. Deyarli bitta hamma ko'rgan ko'rmaganlar ko'rsa kerak, bor u hali. Ibn Sino nimish? Jasadni yorgani uchun mullalar haydaganimish. Bekorlarni aytib turganda. Mullalar hech qachon tabiiy fanlarga qarshi chiqmagan. Bir odamni zarurat yuzasidan yorish, undan o'rnak olish zarurati bo'lsa, o'sha o'likni egasining ruxsati bilan joiz bo'ladi. Hozir yangi fanlar chiqib ketdi. Bir odamni jigarini boshqasiga ko'chirishyapti. Bir odamni buyragini tirik holda boshqaga ko'chiryapti. O'lgan odam o'zining a'zolarini vaqf qilyapti. Meni a'zolarimni ishlatinglar deyapti. O'lgan zohati uni olib tiriklarga ko'milyapti. Rozilik xatlari, qonuniy protseduralari bor o'zini etaplari, ya'ni bosqichlari. U joiz. Shariat uni inson manfaati uchun ma'lum bir qonuniy asoslarga bo'ysunaroq amalga oshirishlikni joiz deydi. Joiz deydi. Bir jinoyatchini ya'ni fosh qilib bo'lmayapti. Illo bir qabrni ochib shu orqali fosh qilsa bo'ladi. Nima qilinadi? Ommaning zararini oldini olish uchun xossadan foydalansa bo'ladi. Qoida bu. O'sha o'ligini ochmasangiz, qotil yana qotillik uchun motivatsiya oladi. Shunaqa qilsam ushla olmasa ekan deyaveradi. Yo'q, u aqlli bo'lsa, undan ko'ra aqlliroqlar o'tibdi. Uni oldini olish shariatni ham buyrug'i. Bir jinoyatni oldini olsangiz, bir millatga 40 yil jala yog'ganligini oldini olgan bo'lasiz. Ko'ryapsizmi savobni kattaligini? Bir millatga 40 yil jala yog'sa bilasizmi nima bo'ladi? Hayot qolmaydi. Nuh to'foni bo'ladi. Butun hamma yo'qni suv bosadi. O'shani oldini olgan bo'lasiz, bitta jinoyatni oldini olsangiz. Shuning uchun bu sharafli ish, jinoyatchini oldini olish, jinoyatchiga jazo berish, jinoyatiga yarasha jazoni muqarrar ekanligini isbotlash sharafli ish. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bu haqida bir qancha hadislar aytganlar. Jinoyatchiga jazo bermasa, butun dunyo buzilib ketadi. Jinoyatchi qachon to'xtab turadi? Hozir nimaga uyimizda bemalol uxlayapmiz? Chunki jinoyatchi qo'rqadi. Men deydi, jinoyat qilsam qo'lga tushsam, mundoq bo'laman, mundoq bo'laman deydi. Yana ba'zi joylarda o'zi jinoyatga jazo yengilroq. Biz qattiqlashtirish kerak ba'zi jazolarni. Masalan, 120 ga o'xshagan jazolarni. Qattiqlashtirsangiz, ularning ovozi ham chiqmaydi. Ko'zini qisib yasaydi bu chekkaroqni. Lekin ularga bemalol gapirishlikka imkon berish millatni buzib yuboradi. Hammani buzib yuboradi. Bizga kerakmi, kerak emas. Yursin o'sha Yevropasiga borib. Bizda nima qiladi? Demak, bir jinoyatni ochishlik uchun zarurat yuzasidan unga o'xshagan ishlarga shariat ruxsat beradi.